بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Yerlarga o'g'it qilib, hayvonlar yoki insonning axlatini solish haqida so'rabdilar. Bu inshaalloh joiz, jumhur ahlilar joiz degan. Ibn Qayyim rahimahulloh mana shu masalaga Zadul Ma'ad kitobida ijozat berganlar. Ekinlarga, daraxtlarga insonnimi, hayvonnimi axlatini solishlik, masalan, tovuqni, shunaqa narsalarni solishlik joiz. Chunki bunda bu tabiiy jarayon bilan modda almashinuvi o'zgarib ketadi. Mana najosat mevada yoki ekinda najosat bo'lib turmaydi. Shirin bir mevaga aylanib ketadi. Yoki bir shirin bir yegulikka aylanib ketadi. Buni istihola masalasi deyiladi. Tabiiy jarayon bu. Inson o'z qo'li bilan qilmaydi. Siz faqat yerga oziq uchun solyapsiz. O'zi yer borki shunaqa narsaga to'la o'zi. Alloh taolo oyatda aytgandek, "Min ha xalaqnakum va fiha nu'idukum." Shu yerdan sizlarni yaratganmiz va shu yerga sizlarni qaytaramiz degan. Yer o'zi shu to'lib ketgan insonning axlatimi, insonning uligimi, hayvonning uligimi, hamma narsa shu yerda ichida to'lib yotibdi. Agar buni biz harom desak, butun yer yuzi haromga aylanib ketishi kerak. Aslida Rasululloh yer haqida nima deganlar? Ju'ilatil ardu masjidan va tahura. Butun yer yuzi menga namozgoh va poklovchi ham. Nafaqat pok, balki poklovchi. Tayammum qilasiz mana. Oyoq kiyimga najosat tegsa, yerga ishqalab tashlaysiz, toza bo'ladi. Va hokazo. Demak, yer toza. Agarchi mana shuncha insonlarda uligi chirigi bo'lsa ham, yoki insonlarda axlati shunday aralashib, yerda yo'qolib ketgan bo'lsa ham, yoki mana mevalar shundan oziqlangan bo'lsa ham, inshaalloh bu toza, chunki bu mana yuqoridagi istihola masalasi deyiladi. Bu qadim zamonlardan bo'lgan. Ya'ni yerga oziqqa solish, o'g'it solish. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yoki sahobalar, ulardan keyingilar ham birortasi mana bu narsadan qaytarilmagan. Vallohu alam.